Dünya men o'ylagandan ham chigalroq va qiyinroq edi. Hayotimiz davomidagi ravon yo'llar, charaqlab turgan quyosh, bular hammasi murakkab hayotimizni dekoratsiyalari. Muhimi to'g'ri yo'lni tanlay bilish va halol bo'lish. Hayotimiz davomidagi noto'g'ri yo'l zaharli doriga o'xshaydi. Asta-sekin butun tanangizni kasal qiladi yoki o'limga olib keladi. Muhimi to'g'ri yo'lni tanlay bilish. Hammangizga o'zingizni zaharlamasligingizni tilayman. Xonim, sizni bir daqiqaga mumkinmi? Xonimning joydan qimirlasa, o'yin uni mag'lubiyati bilan tugaydi. Anna Sergeyevna seni dushmaning, chunki qora qarta raqsini o'rgatgan. Ikki baravar dushmaning. Bolangni o'g'irlashda qatnashgan. Keyin senga qarshi o'ynagan. Uni kechirganman. Barcha azoblaringni ortida qartalar va qimor turibdi. Kim tufayli? Bariga shu ayol sababchi emasmi? Marhumlardan qasos olish meni emas. Seni kasbing. Menga qara lobar. Buldan baxt qasri qursa bo'ladi. Umring azobda o'tgan ayolsan. Bundan keyin bir umr rohatda yashaysan. Qimordan tushgan pullarga qiziqqanimda farroshlik qilmasdim. Qimor sen uchun kasb. Men uchun emas. Sen uchun halol. Lekin men uchun emas. Men qartavozman va shundayligimcha qolaman. Men esa qimorga mukkasdan ketgan dunyoni har qanday qartavozini tiz cho'ktiraman. Shunaqami? Ko'p maqtanding. Ha, mayli. Endi o'zingdan ko'r. O'ylaymanki,
O'ylay olmaysan, Katrina. Qartavozmisan? И должна знать закон. Qartalar qonunini tan ol. Ты проиграла. Sen yutqazding. Идем. Yur. А ты оставайся здесь. Sen esa joyingda qol. Yana nima gap? Мне кажется, что Шапель Шапель yolg'iz emasga o'xshayapti. Теперь это не имеет значения. Endi buni ahamiyati yo'q. O'yindan keyin vasiyatimni aytaman degandim. Слушай, eshit, Marta. Men uchun hammasi tugadi. Xonim, qanday qilib? Sen bir necha yil qamoqda o'tirasan. Nima ayb qo'ysa men yag'dir. Men o'zimni otaman. Yo'q. Bunday qilmang, xonim. Sen nimani ham bilarding? Shunday qilmasam bo'lmaydi, Marta. Siz nima qilaman, xonim? O'ligimni birov ko'rishini istamayman. Politsiya yetib kelmasdan olib chiqasan va yoqib yuborasan. Qanday qilib? Axir men so'z ber, Marta. Shunday yo'qki, kulim qolsin. Kulimni Guvera to'g'onidan sochib yubor. Kolorado daryosiga qorishib ketishni istayman. Xonim, balki biror chorasi bordir. Bunday qilmang. Iltimos. Bu vasiyat so'nggi so'zim emas. Senga aytadigan yana bir gapim bor. Ortimdan yur. Dur. Ovozingdan sezdi. Agar eshik oldida ham sezdirsang, o'lasan. Tushundingmi? Anna Sergeyevna Fir'avn ham, Lenin ham emasdi. Nega momiyolading? Hammasini ortga qaytaraman. Ishoning. U dafn etiladi. Dafn etilmasa, o'zingni momiyolayman. Tushundim. Hammasi joyida bo'ladi. Hammasi joyida bo'lishi uchun ular eshikni ochishlari kerak. Yaxshi. Tushundim. Shu yerda bo'l. Шапельге ишк ночь. Сделает, что хочет. Бльгяна накалсын. Хорошо, госпожа. Хоп, ханым. Джавап бер. Сэм, слушай. Эштаман, 49-й рақамли эшкіні алдыге келин. Хорошо. Яхшы. Я иду. Борепман. Какая квартира? Кайсы хонадон. 49-й. Идем. Юр. Стой. Тор, тор. Thank you.
Vaxt boldu. İçkəriyə kir. Ana, endi hammasi joyda. Lobar qani? Там. U yerda. Xonim, bu yerda nimalar bo'lyapti? Xonim o'zini otdi, janob. Lobar qani? O'tiring. Men o'ldirmaslikni iltimos qildim. Ko'rsat. Shomloq. Sizlarda vaqt oz. O'q ovozini kimdir eshitgan bo'lishi mumkin. Anna Sergeyevna mı? Ha. Anna Sergeyevna. Onu dafin etmemiz gerek. Albatta. Olib keta olamizmi? İki ayolni qutqara olmasam. Qanaq erkakman, Lobar. Otish esingdan chiqmaganmi? Yo'q. Lekin pastda politsiya bo'lsa-chi? Bomba qo'yganman. Portlash eshitilmadimi, demak, qurbonlarsiz ketish imkoniyatimiz bor. Katrina qani? U o'zini otib qo'ydi. Uni nima qilamiz? Xizmatkorlarni o'ldirmayman. Yur yursa albatta. Nega tekslab qo'ydingiz? Qabrga oxir. Kimdir qabr borligini bilib qolsa, eksgumatsiya qilishadi. G'oyib bo'lishni istagandi. G'oyib bo'ldi. Shu yerda abadiy qoladi. Taqdiri shunday ekan. Bizdan rozi bo'ling, Anna Sergeyevna. Ikkimiz dafn etishimizni xohlagandi. Lobar. Anna Sergeyevna uchun hammasi tugadi. Lekin ikkimiz uchun so'nggi o'yin boshlandi. Bu yer Amerika. Ikkimizdan faqat bittamiz chiqib keta olishimiz mumkin. O'sha sensan, Lobar. Sizchi? Ularni chalg'itaman. O'zimni atayin sezdirib, Phoenix tomonda iz qoldiraman. Ular meni Meksika tomon ketyapti deb o'ylashlari kerak. Yo'q, Shomuloq. Senga pasport olib kelishadi. Bu yerga emas, 10 kilometr naridagi daraxtzorga. Balki biror chorasi bordir. Qutulib ketishim nima? Amerika deganini bilib bo'lishdi, Lobar. Ham organlar oyoqqa turgan. Sizga yordam beradiganlar yo'qmi? Endi foydasi yo'q. Seni Amerika deganingni bilishmaydi. Qozog'iston pasporti bilan Olmaotaga uchasan. U yerdan o'zingni pasporting bilan vataningga qaytasan. Men ham qo'lga tushaman. Chegarada ushlashadi. Qidiruvda emassan. Seni qamoqdan chiqarganlarning odamini atayin otmadim. Bu sen uchun edi. So'nggi uchrashuvimiz demoqchimisiz? Yo'q.
nikoh o'qitish uchun mulla yo'q. Ammo uzukni barmog'ingga taqsam yana rafiqam bo'lasan. Shunaqa paytda to'y ko'nglingizga sig'ayaptimi? To'y keyin. Uzukni unashtirish belgisi deb qabul qil. Yo'q. Tirik qolishga imkoniyat yo'q deyapsiz-ku. Oila qurish haqida o'ylayapsizmi? Siz o'zi kimsiz, Shomiloqa? Nega va nima uchun? Yovuzlikka qarshi kurashuvchi yovuz jangchiman. Jangchida imkoniyat bo'lmasligi mumkin, lekin umid bo'ladi. Ololmayman. Qonga botgan uzukni taqmayman demoqchimisan? Uni Zahroga o'zing bergansan. Bu uzukni faqat sen taqishing kerak. Meni to'g'ri tushuning. Tushunmayman. Unda uzuk nega kerak? To'xtang. Bunday qilmang. Onangizdan yodgorlik axir. Bizni bu yerda hech kim ko'rmasligi kerak. Yur, ketdik. Men ham tirik qolmayman, Shomiloqa. Yangi pasporting tayyor. Olib kelishsa bo'ldi. Xavfni sezsam, Rossiya agentlariga iltimos qilaman. Rossiya? Ha. Senga aytmasligim kerak edi. Men o'z vatanim bilan yana aloqa o'rnatmoqchiman. Qanaqasiga? Axir Rossiya sizni o'limga mahkum etgan bo'lsa. Balki ishonmasan. Agar rejalarim ro'yobga chiqsa, biz Rossiyada yashaymiz. Shunga o'zingiz ishonyapsizmi? Sizni o'ldirishadi. O'rtada sen bilmagan, tushunmaydigan boshqa gaplar bor, Lobar. Rossiyada sizni yo o'lim yo umrbod qamoq jazosi kutadi. Sen qayerdan bilasan? Shuncha jinoyatdan keyin vataningizda yashamoqchi bo'layotganingiz aqlimga sig'mayapti. Nega kulyapsiz? Tirik qolishimni shunchalik xohlaysanmi? Buni nimasi kulguli? O'lib ketishingizni xohlashim kerakmidi? Kulguli emas. Shayton qitiqladi. O'lib ketadi. Ertaga yana beva qop ketaman deb. O'zingni olmading, to'g'rimi? O'zingga loyiqmasman. Sizdan keyin yana turmushga chiqqanman. Menga turmushga chiqmasdan avval ham turmushga chiqqanding. Sizni ham, meni ham ikkinchi turmushimiz edi. Lekin men sizdan keyin boshqa odam bilan yashaganman. Ha. O'g'illi ham bo'lgansan. Mazah qilishga o'tdingizmi? Menga qara, Lobar. Gapirayotgan gapingda mantiq yo'q. Nega? Sen hozir o'shani xotinimsan? Yo'q. Diniy tomondan to'g'ri kelmaydimi yo insoniylik tomondanmi? Yoki o'zbeklarda boshqa yerga tegib chiqqan o'zini avvalgi ayolini nikohga olish mumkin emasmi? Bunaqa emas. Unda o'zingga boshqa bahona top. Seni yoqtiraman.
Şunun için uylanmakçımın. Kola bir savval kamaytkenmen. Meni deb, karta balosu göçsedin. Totirgekenmen, bu balo kazanı yok kılaman. Tinch hayotni orzu qilaman. Qamoq tahdid solmaydigan. Qidiruvda bo'lmagan baxtli ayol hayotini. Sizda u yo'q. Senda ham yo'q. Eng yomoni umrbod bo'lmaydi. Menda umid bor. Seni qamoqqa qaytib chiqadigan hujjatlar Isroil razvedkasida. Razvedka bir umr sir saqlaydi deb o'ylaysanmi? Boris Bronov otib tashlamaganimni sababi seni xavfsiz joygacha olib ketish edi. Har holda yurtimda yashasam umid bor. Siz bilan yashasam-chi? Bir umr Interpoldan. Amerika razvedkasidan yashirinib yashash. Hayolimga ham keltira olmayman bularni. Rossiya masalasi seni o'ylaganchalik yuzaki masala emas. Labar. Senga tinch hayotni ko'rsatsam. Taklifimni qabul qilasanmi? Bunday bo'lmaydi. Ishona olmayman. Mabodo. Hayotimda ikkita erkak bor. Birinchisi ro'paramda o'tiribdi. Ikkinchisidan telefon orqali so'rashim kerak. Ikkinchisi kim? O'g'lim. Men ana bu. Quvonmi deb o'ylabman. Telefoningiz yoningizdami? Yo'q. Yangi pasportingni olib, to'yinga yetib olguncha telefonda sen ham gaplashmaysan. Hatto qo'lingga ham ushlamaysan, uqdingmi? O'g'lim nima deb javob berishini aytaymi? Bilaman. Alo, oyi. Shomil og'a bilan chet elda yashamoqchimisiz? Yo'q, uyga qayting. Chet elda yashamaysiz. Shunaqa deydimi? Ha. Menga o'g'limning fikri muhim. Shu siz ham uni o'zimni achiq taqdirimga sherik qila olmayman. Mayli. Nima desang shu. Oxirgi jangda tirik qolamanmi, yo'qmi? Bilmayman. Nima bo'lsa ham seni baxtli bo'lishingni istayman. Rahmat, Shomil og'a. Rahmat aytishga shoshilma. Kichik shartimni eshit. Men bilan yashasang, qotillikni tashlayman va tinch hayot boshlayman. Agar men siz baxtli bo'lishni istasang. Nima, Shomil og'a? Qachondir hayoting yana qimor yaqinlashganini sezib qolsam, o'ldiraman. Men nima? Yo'q. Senga yaqinlashganlarni. Shundan bilasan tirik ekanimni. O'shanda senda yana bir tanlov bo'ladi. Yo mensiz yashab dushmanlaringni o'limini ko'rasan. Yo men bilan yashab haqiqiy baxtga erishasan. Kasbingizni o'zgartiring. Buni oxiri voy. Bu senga bog'liq lobar.
Oli Fida. Şomul. Kimsan? Pasport olup geldim. Ayol için. Nege geç geldin? Telefonsuz barış gerek değişti. Joyni topishga qiynaldim. Bir ko'rgan geolokatsiyani eslab qola olmaysanmi? Texnologiyasiz yashash ahmoqlik. Bunaqa vaziyatda telefondan foydalanishni o'zi ahmoqlik. Mana. Yo'lda politsiyachilar ko'pmi? Ko'p desa ham bo'ladi. Lekin amallash mumkin. Şuma. Ha. Daraqzorda politsiya uchrab qolsa nima qilasam? Yo'lda dronlarni uchratmadim. Demak, sizlarni daraqzordan qidirishmayapti. Qozog'istonlik sayyohlarga eson-omon yetib olishi kerak. Evakuatsiya rejadagidek amalga oshiriladi. Yarim soatdan keyin oteldagi sayyohlar yo'lga tushadi. Ularni guruhiga qo'shib qo'yaman. Hayırlaşıp alışlarınız için 3 dakika vakit var. Çınarlı. Hamma aytganlarim yodingda mı? Yodimda. Yo'lda telefondan foydalansang, o'zingdan olib kelaysan. Tushundim. Tushunganing yo'q. Seni atayin qo'lga olmasliklari mumkin. Nega? Chunki seni AQShga o'g'irlab kelishlarida ayrim agentlarni qo'li bor. Ularga muammo bo'lmasliging uchun yo'llaringni ochib qo'yish ehtimoli yo'q emas. Yana uchrashamizmi, Shomil og'a? Men qotilman. Sehrgar emas. Nega turibsan? Ana odam seni qozog'istonlik sayyohlar guruhiga qo'shib qo'yadi. Olmataga uchasan. Uyga borganda o'ylab ko'raman, Shomil og'a. Balki o'g'limni ko'ndirarman. Buncha ikkilanding. O'g'lingni o'z farzandimdek ko'raman. Agar tirik qolsam, birinchi qiladigan ishim seni o'ylagan tinch hayotga erishish. Ilohim, tirik qoling, Shomil og'a.
Ketayotganing bir jihatdan yaxshi bo'ldi, Lobar. Men bilan ketishing xavfli. Vataningdan boshqa xavfsiz joy yo'q. Lobar. Sen uchun tirik qolishga harakat qilaman. Sizni unutmayman. Qaytib hech qachon qimor o'ynama. Salom. Vizvali? Chaqirganmidingiz? O'tir. Связался с Шамилем. Шамил bilan bog'landingmi? Telefoni o'chirilgan. Internetga ham kirmayapti. Lobar letit. Lobar Qozog'istonga uchayapti. Amerika razvedkasi hali uni qidiruvga bermagan. Qutulib ketibdi-da. Есть. Shomil esa Meksika chegarasi tomon harakatlanayotgani haqida xabar bor. Ammo yarim yo'lda Phoenixda kichik otishma bo'lgan. Unda imkoniyat bormi? Qo'lga tushmaydi. Lekin o'ldiriladi. Tushunarli. Похоже, он хочет спасти женщину ценой своей жизни. O'zini qurbon qiladiganga o'xshayapti. Это романтично. Bu romantika. Но ammo ishongim kelmayapti. Шамиль крайне жесток. Шамиль тош qalbli odam. Подождём. Kutish kerak. Если не появится Ольга haqida xabar tarqalmasa va maxfiy pochtamizga ham undan xat kelmasa, значит, demak, rostdan ham o'lgan bo'ladi. Думаешь, он Seningcha Bizni shartlarga ishongan deb o'ylaysanmi? Ha. Yaxshi, unda kutamiz. Но Алабар, мы никому ничего не сообщим. Лабар haqida esa hech kimga hech narsa demaymiz. Shomilda imkoniyat bo'lganida edi. Он забрал бы. Ayolni o'zi bilan olib ketardi. Не забрал. Olib ketmadimi? Значит, bundan chiqdi. Uyiga yetib olishini istayapti. Если он останется жив. Shomil tirik qolsa, Обязательно Лобарга qo'ng'iroq qiladi. А она нам нужна. Лобар bizga kerak. Нет. Yo'q. Он в первую очередь. U birinchi keldi, menga qo'ng'iroq qiladi. Почему ты так думаешь? Nimaga asoslanib bunday deyapsan? Как только ситуация улучшится. Vaziyat o'nglanganidan keyin Лобарга qo'ng'iroq qiladi. Ему нужны мы. Vaziyat o'nglanishi uchun unga biz kerakmiz. Oya? Ha. Dorizni ichdingizmi? İçtim. Opangdan darak bormi? Yo'q. Nima qilamiz, Bahrom? Tug'ilgan kunni aytyapsizmi, oya? Hamma narsa tayyor. Yo'q. Odamlar ko'ngil so'rab kelyapti. Maraka qilishni ham aza tutishni ham tutmasligini ham bilmay qoldim bolam. Sen bo'lsa
qo'yarda qo'ymay tug'ilgan kun deysan. Siz haqiqatdan ishonasizmi? Men uchun Lobar qizim o'lmagan. O'lmaydi ham. Ishonar ekansiz, nima uchun tug'ilgan kun qilmas ekanmiz? Maraka deysiz. Odamlar marakaga to'yarmidi? Unaqa dema, bolam. Hech kim ko'ngil so'ramaganidan so'rashgani yaxshi. Choy quyaymi? Mana. Mehmon kelyapti. Qarindosh urug'lar davrasida ko'nglingiz ham ancha ochiladi. Ancha yil avval bir voqea eshitgandim. Sen ham eshitgan bo'lsang kerak. Bir taksichini o'ldirib, dalaga ko'mib yuborishgan. Mashinasi topilgan. O'zi esa yo'q. Eshitganman. 40 gündən keyin o'sha taksichini janozasini o'qitishgan. Mayit yo'q. Lekin janozasi o'qilgan. Janozasi ketmasin deyishganda. Bu nima deganingiz o'yi? Janozasini o'qitmoqchimisiz?